Assalomu alaykum do'stlar, kanalimga xush kelibsizlar, suyimsizlar. Bugun men sizlarga Koreyani ko'chalarini va bekatlarini, yo'llarini ko'rsatmoqchiman. Mana hozir kvartiramdan chiqib keldim, hozir ko'rsataman kvartiramni. O'sh, mana shu yerda yashayman. To'rtinchi qavatda yashaymiz, juda baland. Qani bo'lmasa ketdik. Xo'sh, mana shu bizni ko'chamiz. To'g'risini aytsam, Koreyada mashina juda ham ko'p. Ko'pchilikda, hammada уже mashina bor desa ham bo'ladi. Ko'cha to'la mashina. Shunaqa, keyin Koreyani men eng qiziqqan narsam Koreyan yo'llariga juda qiziqdim, chunki juda ham tekis, ravon. Chuqur ham yo'qda, to'g'risi haqiqiy juda yo'lga ishlashgan, haqiqiy chiroyli shunaqa. Xo'sh, hozir do'stlar, mana Koreyani ko'chalari, mana bu magazin, Daiso magazini. Bu o'sha hozirgi biz yashab turgan joyda eng arzon magazinlardan biri. Ko'p narsani shu yerdan sotib olamiz. Juda yaxshi, zo'r magazin. Arzon boshqa joylarga qaraganda. Juda yaxshi narsalar sotiladi. Shu Koreyani ko'chalari. Hozir sayr qilamiz. Mana bugun nimagadir har kungidek ob-havo yaxshi. Do'stlar, mana ko'ryapti turganlaringdek tepalik bor, o'rmon, daraxtlar. Xohlasa bu yerga ham biror kun chiqib birorta vlog qilamiz. Do'stlar, mana yo'llar haqiqatdan ham juda tekis, menga yoqadi. Do'stlar, mana Koreyani ko'chalari. Do'stlar, mana Koreyani hamma joylarda уже mana bunaqa telefon qurilmalari o'rnatilgan, telefon qilish uchun attestlar, mana tanga solib, yo bo'lmasa kartangizni tiqish orqali telefon qo'ysangiz bo'ladi. Mana sharoitlar bor, yaxshi, zo'r. Mana do'stlar, mana bugun Koreyada o'sha ko'chalarda bozorlar bo'lyapti ekan. Mana paypoqlar, hamma narsa, kiyimlar sotilyapti ekan. Mana har xil kiyimlar, narxlarini ham yozib qo'yishgan. Mana yaxshi, mana bu yerda ham bozorlar bo'lyapti ekan. Hozir videoga olishga harakat qilaman. Mana mana bu yerda baliq sotilyapti ekan. Baliq. Nimagadir bugun ob-havo juda sovuq bo'lib ketdi, shamol kelyapti. Do'stlar, mana ko'chalar. Do'stlar, mana bu avtobusni ko'rib turganlaringdek, bunaqa avtobuslar har xil Koreyani boshqa shaharlarga sayohatga olib boradigan avtobuslar. Koreyani boshqa shaharlarga har o'sha haftada 2-3 martami boradi. Shunaqa turdagi avtobuslar. Ko'p kuzatishimiz mumkin. Do'stlar, hozir tepalikka chiqamiz.
tepadan videoga olaman. Hozir. Yana bir narsani aytib o'tish kerak, do'stlar. Koreyada hamma joyda kamera bor. Ya'ni CCTV degan kameralar o'rnatilgan. Ya'ni bu hamma joyda videoga, rasmga olib videoga oladi. Mana tepadan ko'rinishi shahrimizni. Men shu yerda yashayman mana. Uzoqda ko'rinib turgan bino. Mana shu binolaring mana. Xuddi shu binoda biz o'qiymiz mana. Qizil binoda ham o'qiymiz, mana bu oq binoda ham o'qiymiz. Shu bino da o'qiymiz. Mana shu do'stlar. Do'stlar, mana Koreyada har kuni har kunlik gazeta chiqib turadi. Mana ikki xil gazeta bor. Yosu Kyochiro degan, keyin bu yerda Pachichangpo degan ikki xil gazeta chiqadi. Masalan, uchun agar Koreyaga yangi kelgan bo'lsangiz, ish qidirmoqchi bo'lsangiz, xuddi mana shu ikki xil gazetadan topsangiz bo'ladi. Mana bu Yosu Kyochiro degan gazetada ish ko'proq chiqishi mumkin. 40-betlarda olsangiz, o'sha har xil ish taklif qilishadi. Misol uchun oshxonada yoki boshqa yerlarda ishlamoqchi bo'lsangiz, o'shalarga ishga taklif qilishadi, vaqtini, soatini yozib qo'ygan bo'ladi. Manzilni telefon qilib so'rab borishingiz mumkin. Har xil turdagi ishlar taklif qilinadi. Misol uchun Koreyaga o'qishga kelmoqchi bo'lsangiz, shu ikki xil gazetadan qidirishingiz mumkin. Do'stlar, mana Koreyan zapravkasi, mana o'ziga o'zi xizmat qilib mashinaga benzin quyiladigan zapravkalar. Do'stlar, mana o'zimizning toychoq Spark. O'zimizning Sparkimiz. Bunaqa mashinalar ko'p bu yerda. Mana Samsung ekskavatorlari. Hozir uyga qaytyapman. Mana Koreyada bunaqa ko'p baland etajli uylar juda ham ko'p. Men o'zim ham shunaqa uyda yashayman. Ko'chalari. Do'stlar, mana bugungi videomiz shulardan iborat edi. Xo'sh. Xolosa keyingi videolarimiz ham juda yaxshi bo'ladi degan umiddaman. Bo'lmasa sizlar bilan xayr, yana videolarda ko'rishguncha. Sog' bo'linglar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar, do'stlar.